Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining podpisiklari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi do'konimizda skidkalarimiz hali davom etmoqda. Kelaverasizlar. Har xil turdagi mototsikllarimizda 7 ot kuchidan 17 ot kuchigacha benzinli, salarkali mototsikllarimiz bor. Kelib bemalol skidka asosida aksiya qilib olib ketishingiz mumkin. Bu yerda mototsikllarimizga elektron moravlarimizga mana kabinali, pol kabinali kabinalarimiz bor, zapchaslarimiz bor, beton mishalka, dekular, hop, hammasidan bor zapchaslarimiz. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bu yoqda zub 196, 195 motor, 1105 motor mini traktorimizda va universal mototsiklarda tur balonligi, to'rtta balon tortadigani. Xo'p, to'rtta baloni faqat o'sha yerda maydalash holatida ishlatiladi. Mana bu yoqda orqa tomonimizda bu yoqda mana korobkalarimiz tugadi. Ana bu yoqda hali tovarlarimizni vibrlardan chiroyli qilib naqlada kreditlarimizga qilib beraveramiz. Xudo xohlasa kelaverasizlar. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatimiz bor. Yetkazib berish yulkirasini berib olib qolasizlar. Hamisha Yusuf Moto elning xizmatida va narxlarini arzon narxlarda qilib beriladi. Manzilimiz Yakkabog' Sharsabz trassa yo'lida.